Ular shunday tezlikda yurishar ediki, hatto Ziko ham yetolmasdi. Bizi to'dadi gishirlarni hammasi ishkalda atvichat qila olmay, Afrika choxonasida osh tamlab o'tirishganda. Faqat sanpaxaningdan tashqari. Chunki mana yarimtaga, ha, yarim kilo go'shtga bozorga chiqarib yuborishganda. Lekin birdan bir to'di buqalarning qo'shoviga tushib qoldim. Bozorga chiqib ketganingizni buqalar qayerdan bilib qolishdi? Qayerdan bilishdi? Ha. Mana boshqa sherlar pastavka qilib yuborishgan ekan. Keyin ular bilan razborkaga kirishdi. Keyin buqalar duklarga o'tirib bratanlarni chaqirib kelishdi. Buni gavdasini ko'rganingizda. Daki bo'yi naq 4 metr kelardi. Ha? 4 metr? Yo. 400 metru 10 santimetr. Bratanlarni esa ikkita emas, to'rtta shoxi bor ekan. Keyin shuni tushunib yetdimki, u bilan razborkamiz uzoqda cho'zinadi.